Salam. Assalomu alaykum. Uydagilarni aytgan bolasizmi? He, men. Soqolni qara. Maymundan farqi yo'q. Kiyimini yuvadim o'zi. Oyim menga kim marabo ko'rdilar? Kechirasiz. Birinchidan, soqol qo'yish bu sunnat. İkinciden, siz kuniga 100-100 bir marta yuvasizmi yo'q bilmadim-u, lekin men kuniga 5 mahal tahorat qilaman. Uchinchidan, hozir nimas, oxiratni o'ylashimiz kerak. Baxtli bo'l. Oh Allah the Almighty, Allahu Allah. Protect me and guide me, Allahu Allah. Oh.